obunachilarimiz talablariga binoan Real Home magazinidan yana sizlarga foydali video tayyorlashga kirdik. Bu yerda har xil matolarimiz bor. Mana bu mato qachon olib ketisharkan tushyapti. Tushib ketdi xullas. Qarang, bu yerda har xil matolarimiz bor. Ushbu Real Home magazinida savdo bo'limida Gulirano opamiz bilan birgalikda sizlarga zo'r video qilamiz. Agarda siz videoda hozirgacha ko'rgan bo'lsangiz, video uchun bitta like bosib qo'ying va ushbu videoni ko'rsangiz, qanaqa qilib noldan biznes boshlashni o'rganib olasiz. Ketyapman. Gulirano opa, siz haqingizda obunachilarimizga aytdik, biznesni noldan boshlashni qayerdan boshlash kerak? Xullas, noldan biznes qilmoqchi bo'lsa nimalarga e'tibor berish kerak? Assalomu alaykum hammalarga. Mana men sizlarga biznesni noldan o'rgataman. Например, mana shu passivni billionni olib, kombinatsiya qilib, sariq bilan qilsangiz bo'ladi, yoki mana buni berizoviy rang bilan kombinirovat qilsa bo'ladi. Buni qaranglar. Bitta passivni billionga 8 metr ketadi, ya'ni 224 ming so'mga passivni billion mato olib turib, o'zingiz tikib 350 mingdan sotsanglar, mana sizlarga o'zi 100 mingdan oshiq foyda qolib turibdi. Foyda. Buni endi bozordagilar farqi qanaqa bo'ladi? Bozorda 100 mingga 150 mingga ham tayyori bor deyshadi. Endi bozorda ko'pincha bambuk bo'ladi, arzoni bor, lekin u arzoniga qaraganda buni sifati ancha yuqorida, ancha zo'r. Shuning uchun bizaga talab katta. Bizdan juda ham ko'p shveyka ochgan opa-singillarimiz bor, klientlarimiz ular o'zligi bilishadi. Va bizada 100% oliy navli paxtadan bo'lgan mahsulotlar. Kachisvasiga gap yo'q, rangi chiqmaydi va katushka bo'lmaydi hech qachon. Xo'p, yana hozirgi kunda ko'plab mijozlar xarid qilayotgan materiallar haqida ma'lumot bering. Shu haqida ma'lumotni orasida bir yo'l narxini ham aytib o'ting. Mana hozir ko'pincha mana stripe satin gasinjinivari juda ham ko'pchilik yaxshi ko'radi va hozir trendda bo'lgani sababli ko'p sotuvchilar, tikuvchilar ham shundan sotib olib, o'ziga chiroyli passivni billionlar ishlab chiqarishyapti, mazza qilib foydalanishyapti. Chunki ko'p keladi bizga. Buni razmeri necha bo'ladi endi masalan? 240 bizda o'zi standartli 240 bo'ladi hamma matolarimizni. Bizani enimizi ularni kravatlarni bo'yiga to'g'ri moslashtirilgan. Standart razmer endi 240 da zo'r bo'lar ekan. 240 ha, shunaqa. To'g'ri. Xullas, aziz obunachilar, qarang, bu yerda har xil ranglari bor ekan. Har xil ranglari siz o'zingiz zakazga qarab olib, yostig'ini mana bunaqa 2 sm-liklari bor. A, poloskasida ham farq qiladi. Demak, mana poloska 2 sm-likli. Mana bunisi sal kattaroq ekan. Shuning uchun bu narxi nech bo'ladi endi? Narxi 40 ming so'mdan 38 qilib beriladi. Hurmatli bizani hamma tomosha qiladiganlarga, klientlarimizga, obunachilarga 38 mingdan qilib beramiz. 38 ming so'mdan eng sifatli, eng yaxshi ranglari o'chmaydi. Yo'q, ranglari o'chmaydi. Keyin bularni yana bitta narsasini aytib o'tib ketaman. Bular kirishmaydi, usatka bermaydi. Shuni ham inobatga olinglar. Demak, dazmoli ham yaxshiroq. Da, katushka ham bo'lmaydi, rangi chiqmaydi va kirishmaydi. Eng zo'r bizani anaqamiz shu kirishmasligida. Mana shu siz aytayotgan hozirgi matoni bitta komplekt, o'sha Eurostilni komplekt qilmoqchi uchun necha metr xarid qilish kerak? 8 metr. 8 metrdan nima chiqadi? Shuni ham aytib o'taylik. 8 metrdan 4 ta navlochka chiqadi. Bitta katta prostina yevro razmerda va 2 kishilik pododialnik. 2 kishilik prostina, 2 kishilik pododialnik va 4 ta navlochka. 4 ta navlochka. Bitta nabol bo'ladi. Da, bitta nabol. Shunda общий 8 metri necha pulga to'g'ri kelyapti? 8 metri hozir 30 ming so'mda. Bir yo'li hisoblab narxlarni chiqarib bering. 304 ming bo'tgan ekan. A bemalol 400 450 mingdan sotiladi. Sotsanglar bo'ladi. To'g'ri. Hurmatli aziz obunachilar, bizni kuzatib borayotganlar va o'sha biznesni noldan boshlayman deb kommentariyada izohlarda yozgandingiz. Biz shu narsani yoritish maqsadida ushbu videoni sizlarga tayyorladik. Qarang, 8 metr olganingizdan keyin bu sizga endi xo'p 10 ming so'mlik ip olib foydalanadigan bo'lsangiz, 10 ming so'mlik ip bilan birga 310 ming so'm bo'lsa, 315 ming so'm bo'lsin, 400 ming so'm, 450 ming so'mgacha sotsangiz bo'lar ekan. Bemalol 100 mingdan oshiq foyda qilsangiz bo'ladi. Har bitta passivni billion tikib sotganda. Buni endi sifat darajasi bozordagilardan yaxshi deganingizdan keyin qayta-qayta zakaz berish ham mumkin.
boshqacha Albatta, chunki ranglarda. o'zi bizaga kelgan, mana o'zi shvek ochgan uyda xonadonda o'zligi tikib sotadigan opa singillarimiz bor. Bir marta olib ketishdi, bo'ldi. Shu bilan ularni klientiga ham yoqqan va qayta qayta kelib уже bizaga постоянный klientga aylanishgan. Zo'r. Endi qarang. Hattoki viloyatlardan ham xuddi shunaqa. Xuddi shu narsani aytmoqchi edim. Viloyatdan bizni kuzatayotgan obunachilarimiz bor. Ular mobodo ushbu biz ko'rsatayotgan matolardan xarid qilishmoqchi bo'lsa, qanaqa qilib buyurtma berishlari mumkin? Manga telefon qilishadi, telefon yozib qoldiramiz va undan tashqari bizada Unix, Yemu, Fargo orqali yuboramiz. Endi hozir ko'pincha Emu bilan Unix yaxshi, nima deydi, narxlari hammaga to'g'ri kelayotgani uchun ko'pincha bular bilan ishlayapmiz. Demak, u kargo, elektr nima, pochta, pochta Far, xizmati. da, pochta. Pochta xizmati. O'zimizdan 12 ta viloyatlarga Viloyatga pochta bor. yetkazib beriladi. Aziz do'stlar, qarang. Ushbu matolardan xarid qilmoqchi bo'lsangiz, pastdagi raqamlarga telefon qilsangiz, mana shu opamiz o'zlari imkon qadar aloqaga chiqadilar. Siz bilan bog'lanib, ma'lumotlarni beradilar, grammajasi, eni, rangi hammasini aytganingizdan keyin tayyor bo'lgan o'sha buyurtmani pochta orqali o'sha qilinaveradi. Ya'ni dastlabki qilinadi, pulini xohlasangiz klikdan plastik kartaga tushirib bersam bo'ladi. Xuddi shu matolarni tayyor bo'lganlari mana bu tomonda bor ekan. Mana shu holatda siz ham upakovkalar qilib Mana bozorlarga topshirsangiz ham bo'ladi. chiroyli juda ham upakovkalari ham unaqa juda anaqa bo'lmagan ham hamyonbop hammaga yoqadigan Mana menga ham o'xshab bida chiroyli. chiroyli holatda zo'r qilib upakovkalar qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Yana nimalarni taklif qilasiz? Mana bu yoqda mana bunaqa satin, ranport materiallarimizda bo'lgan patentni biliyor tayyorlar. Tayyorlari. Va endi ko'pincha upakovka emasdi, menga sal arzonroq deydiganlarga 20 ming 30 ming arzoniga unaqa paketlarda ham chiqarib qo'yganmiz. Endi ular ham o'zligini zakaziga qarab har xil upakovkada qilib bemalol ishlab chiqarishligi mumkin. Xo'p, yana bitta savolni aytib o'taman. Obunachilardan keladigan savolni men sizga hozir berib qo'yaveray. Agarda buni rulonda olishadigan bo'lsa, bitta rulonda necha metr bo'ladi? 30 metr bo'ladi. Stripe satin ham, Runforce, Paplin hammasi 30 metrdan bitta rulonda bo'ladi. Endi kattaroq obyomda ishlaydigan obunachilarimiz va mijozlarni hisobga olgan holda kattaroq obyomda zakaz beradigan bo'lsa, rulonni kattalashtirishni ham ilojisi bormi? Albatta, misol uchun 100 metrli, 200 metrli rulonlarimiz ham bor. Agar ularga butun katta o'sha shveykasi borligi, albatta bizda shunaqa spros bo'ladi. Katta rulonda, ya'ni mana bunaqa kichkina emasda ular. Mana mamundan uzunroq rulonda bo'ladi va mana shunaqa bir qatlam qilib 240li qilib chiqariladi. Endi buni so'raganimning sababi, masalan, mehmonxonalarda 50 ta, 100 tadan xona bo'ladi. Hammasini pastellarni bir xilda rangda almashtirishga to'g'ri kelib qolgan mahalda bular 10 ta pachka bering demasdan bitta rulon berib yuboring deyishadi, shunga so'raganim. Na, to'g'ri, shunaqa ham bo'ladi. Shuning uchun biz unaqa ham, bunaqa ham va yangi zakaz bo'lsa, men individualniy zakaz bo'yicha ham ishlaymiz. Ular xohlashgan rasvetkada, например, o'zligi individualniy birovda yo narsalarni bersa, shularni ham bizada real tekstilda chiqaramiz, zakaz bo'yicha. И shu chiqarganimizda bemalol shu gaplashiladi. Sizga qanaqa qilib berish kerak? To'rt qatlamdami yoki bir qatlamdami? Va ularni xohishiga ko'ra albatta ularni aytganini qilib beramiz. Rahmat, zo'r. Xo'p, endi bo'ladi narxi qarang, 40 ming so'm va 38 ming so'm atrofida ekan. Bundan ham arzonroq. Ya'ni budjetning tomonini, ekonom tomonini o'ylab, endi hammada sharoit har xil bo'ladi va arzonrog'ini ham olib foydalanaman degan odamlarga, insonlarga, obunachilarimizga nima, qaysi matolarni taklif qilamiz? Mana mana shu Runforce materiallari kachestvosi ham juda ham zo'r. Ko'pchiligiga yoqadi. Bu katta partiyada juda ko'pchilik yoqadigan narsalar, materiallar, ya'ni i buni narxi 30 ming so'm, 28 ming so'm qilib beramiz obunachilarimizga. Va abiyomga albatta narx o'zgaradi. Abiyom albatta arzonroq bo'ladi. Shuni ham unutmanglar. Optim boshqacha narx bo'ladi. Optim Bu sizlarga yonadiganlar hozir alohida. metraj narxini, ya'ni 7 metr, 6 metr, 2 metr oladigan narxlarni aytyapman. Optimga albatta arzonroq bo'ladi, bu boshqa narx bo'ladi. Xo'p, endi bolajonlarimiz uchun qanaqa materiallarni taklif qilasiz? Bolajonlarimiz uchun mana mana bitta podrasskoviy bolalar uchun
o'g'il bolalar va qizlar uchun mana подростковый yaxshi ko'radida mana shuni qizlar bolalar например mana bular а маметте уже детскийлер бор детский расцветкалар уже бемалол кичкина болачаларимизга мама кемалилар ҳам подростковый ҳисобланади ва маметте пахмон материалларимиз бор ҳозир уже мана секин салқин тушди булар анча қимирлаб қолган пеленкага ҳам постельный белье қишда issiqqina деб олишади Demak, bozori chaqqon, ya'ni sezoni keldi buni. Buni sezoni keldi. Yozda ozgina tinadi, lekin mana avgust oyidan уже bular yurib ketdi. Yurib ketdi. Zo'r. Ilohim omadsiz bersin hammaga. Ushbu video foydali bo'lsin. Narxini ham aytinglar endi, shuni ham narxini aytinglar. Flanel pahmo materiallarimizda metrajga 35 ming so'm. 35 ming so'm. Da, optim albatta boshqa narx bo'ladi. Buni ham eni 240. Yo'q, bularni eni ko'piniki 220 bo'ladi. Orada 240liklar chiqadi, lekin в основном flanel pahmo materiallarimiz 220 dan chiqadi. Eni. Zo'r, zo'r. Aziz obunachilar, mana sizlarga biznesni boshlashdi, sal-pal bo'lsa ham, ozroq bo'lsa ham tushuntirdik. Endi buni chevarlar o'zi yaxshi tushunib oldi, qaysi matoni olib, qaysini bilan ishlash kerak. Nima deydi? Fason dizayn chiqarish uchun. Ideyalar o'ziga hammani keladi. Например, ana kuni bitta opamiz, Aziza opa, mana mamanga aytdilar, haqiqatdan ham shunaqa chiroyli chiqdi-yu, mana buni qarang. Rangini. Shunaqa chiroyli tushar ekan, mana misol uchun biz ham bilmasdik-da shu Aziza opa zakaz berganlarni qo'yib kesayotganda u haqiqatdan chiroyli ekan deb keyin Instagramga story qo'yib ketdim. Yaxshi, zo'r. Hurmatli aziz do'stlar, xuddi shunga o'xshagan videolarni taqdim etishda biz harakat qilamiz. Agarda video sizga foydali bo'lgan bo'lsa, shu video uchun like bosing, izohlarda o'z fikringizni qoldiring. Qaysi matoni qaysinga moslash kerak deb siz aytsangiz, sizning fikringiz biz uchun yana bitta darslik bo'ladi. Albatta. Sizlar bilan men Nurillo Ro'ziboyev va opamiz Kamina Umrzakova Gulerana. Real Home magazinda bo'ldi. Real Home Textil Marketing bo'limi magazinida ushbu matolar bo'yicha ma'lumotlar berdi. O'zingiz qiziqtirgan savol takliflar bo'lsa, pastda raqam qoldirdi, aloqaga chiqib ko'rasiz. Manzilni eslatib o'tamiz. Manzilimiz 5 Qayrag'och 11A desanglar lokatsiya bo'yicha shubga keladi. Va orientir Ko'kcha masjididan o'tganda Gulzor perekrostkasiga yetmasdan, ya'ni Kia avtosalonini yonida Real Textil va Real Home magazinimizda. Toshkent shahar. Toshkent shahar, Shayxontohur tuman. Toshkent shahar, Shayxontohur tumani, Ko'kcha Kia avtosalonining yonida Real Text, ya'ni Real Home magazini. Do'stlar, sizlarni kutib qolamiz. Sog' bo'linglar.